Chaqalog'i bor onalar, sizlar ham ish qilgani qiynalasizlarmi? Bolani uxlatib, endi bitta ishni boshlasangiz, hali tugatmasdan uyg'onib oladi. Yana uxlatasizda, haligi ishingizni davom ettirib, endi tugataman siz yana uyg'onib oladi. Menda bo'lsa har kun shu ahvol. Bugun bo'lsa bolani uxlatib, kech bo'lsa ham xo'jayinim kelishiga o'zim qo'llarimni o'ynatib bir tiftel qilay dedimda, harakatni boshlab yubordim. Axir xo'jayinimga ovqat qilib bermaganimga ham ancha bo'lib qoldi. Polfabrikatlarda o'ylab topgan odamni kallasiga qoyil. Oldin polfabrikat narsalarni yomon ko'rardim. Hozir bo'lsa bolali bo'lganimdan beri shunaqangi asqotyapti. Do'konga kirsangiz, xohlagan ovqatingiz uchun xohlagan mahsulotingiz bor. Mana tayyor tiftellarni olib keldim. Oddiy butilkani ham ochishga kuchim yetmaydi. Murtolasizlarda ham uylarda yosh kattalar jambilni quritib qo'yadimi? Zo'rda, любой payt olib bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Ta'mi shunaqa mazza chiqadi ovqatga. Men topdim. 3 kun deganda topdim lekin. O'zim 3 kun yalindim. Yo'q edi rostana. Ishdim ovqat. Erjonimga kelishiga ovqat ham tayyor bo'ldi. Yeb ko'rib baho bering. Baholash hayati. Hayati. Bismillahirrohmanirrohim. Qani aralashtirib ko'ramiz. Bitti. O'zim qilmadim. Yo'q, tayyormi? Ha? Voy, Muhammad bilan zo'r ovqat qildim. Bismillah. Tiftel shiringa. Zo'r qilish bitti-bitti. Pishirishga ham bog'liq. Ha. Yoqdimi? 5 10